Qozog'istonda dumba, yirqalampir, zanjabil qimmatladi. Ayniqsa, Olmaota bozorlarida bu mahsulotlarga talab yana keskin oshgani aytilmoqda. Ahvol hatto ayrim mintaqaviy nashrlar diqqat e'tiborini o'ziga tortgan voqelikka aylandi. Sputnik shahar aholisi bu mahsulotlarni koronavirusdan profilaktika vositalari sifatida xarid qilayotgani haqida yozdi. Mintaqada esa jami koronavirus hollari hozir 100 mingga yaqinlashdi. Karantin choralari yumshatilishi ortidan ahvol yanada yomonlashdi. Qozog'iston va O'zbekiston yana kuchaytirilgan karantin tartibiga qaytdi. Prezidentlar o'zlarining urush holatida ekanliklarini aytishgacha borishdi. Dori-darmonlar taqchilligi va narx-navolaridan shikoyatlar soni ortdi. Bunga o'xshash xabarlar esa matbuotda ilk bor bo'y ko'rsatayotgani yo'q. Deylik, orada zarchava yoki garm dorining ham koronavirusga qarshi yaxshi vosita ekanligiga oid chiqishlar kuzatilgan. O'zbekistonda ham siriq taqchillashib, qimmatlashganiga oid xabarlar ham olingan. Shifokorlar esa orada aholini o'z-o'zini davolash bilan shug'ullanmaslikka bir emas takror chaqirib chiqishgan. Koronavirusga qarshi vaksina hali hanuz tayyor emas. Virusni to'liq davolash mumkin bo'lgan dori-darmonlar ham hozircha imkonsiz. Sinovlar esa hali hanuz davom etayotir. Mutaxassislar so'nggi vaziyat borasida nima deydi? Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti mart oyining oxirida, aprel oyining boshida ham 2 marta bayonot berdi bu to'g'risida, ya'niki hech qaysi bir o'simlik preparatlari, o'simlik mahsulotlari koronavirusdan sizni himoya qila olmaydi. Jumladan hozir siz aytgan, demak, o'simliklar ham, masalan, juda ko'pchilik aytibdi, demak, garmdori, limon, sarimsoq, piyoz yoki boshqa bir o'simlik mahsulotlarini iste'mol qilgan paytda, demak, koronavirusning yuqish ehtimolligi pasayadi, koronavirus yo'qmaydi degan bir tushunchalar yuziga keldi xalq orasida. Bular hozircha biror birtasi ilmiy jihatdan ahamiyatga ega emas. Ular odamlarda koronavirusdan hech qanaqasiga himoya qila olmaydi. Chunki o'simlik preparatlari odamdagi koronavirus hosil qilayotgan ba'zi bir simptomlarni yo'qotishi, pasaytirishi mumkin, lekin ularning virusga ta'siri yo'q. Jumladan, masalan, isitma chiqqanda, yo'tal bo'lganda yoki boshqa bir qaltirash yoki shunga o'xshagan simptomlarni ketkazishda o'simlik mahsulotlaridan foydalanish mumkin. Jumladan, Xitoydagi holatlarda ham bular xitoylik shifokorlar Xitoy meditsinasida, ya'ni tabobatda foydalaniladigan o'simliklardan turli xil tabobat yo'llaridan foydalanganliklarini aytishadi, lekin bularning birortasi virusdan himoyalanish yoki virusni davolash yoki virusdan butunlay xalos bo'lish imkonini bermaydi. Ular shunchaki virus paytida virus hosil qilgan simptomlardan, demak, qutqarish mumkin. Himoyalanish borasida esa men Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti tavsiya qilayotgan tavsiyalarga amal qilish ma'qul ko'raman. Demak, bu oraliq masofani saqlash, o'z-o'zini, demak, izolyatsiya qilish, demak, jamoat orasida nisbatan kamroq borish yoki borganda ham imkon boricha maskadan foydalanish va shu kabi, demak, doimiy qo'llarni yuvib yurish tavsiyalariga amal qilish odamlarni ko'proq virusdan saqlaydi deb hisoblayman.